Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida aholini kasb-hunarga tayyorlash va monomarkazlar faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. O'z kasbini yaxshi bilgan kishi albatta rivojlanadi, hayotini o'zgartirib, turmushini obod qiladi. Biror hunarga ega bo'lmaslik aksincha ko'plab muammolarning tub ildizi hisoblanadi. Shuning uchun ham mamlakatimizda mehnat bozorining samarali mexanizmlarini joriy qilish, aholining ishchanlik qobiliyatini oshirish, kambag'al va ishsiz fuqarolarni zamonaviy kasb-hunar va tadbirkorlik ko'nikmalariga o'qitish orqali ularni doimiy daromad keltiradigan faoliyatga jalb qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Bu albatta aholi, ayniqsa hayotga kirib kelayotgan yoshlarga ko'maklashish, sanoat tarmoqlariga malakali mutaxassislar yetkazib berish, joylarda tadbirkorlikni rivojlantirishda hal qiluvchi ahamiyatga ega. Chunki biror kasb-hunarni egallash uchun o'qitish tizimini to'g'ri tashkil qilish kerak va bu amalda o'z natijasini berishi aniq. Tizim yo'q joyda esa kasb bo'lgani bilan uning haqiqiy egasi topilmaydi. Bir-biriga mushtarak ushbu ikki omil mukammal bo'lmasdan ko'zlangan maqsadlarga erishib bo'lmaydi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari video selektor yig'ilishida mamlakatimizda bu boradagi bugungi holat tahliliga e'tibor qaratar ekan, kasb-hunarga o'qitish bo'yicha yaratilayotgan yangi tizim ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Bugungi kun tartibidagi masala hayot-mamot masalasi bo'lgan aholimiz, ayniqsa yoshlarimizni kasbga o'qitish. Albatta, tizimimiz yo'q desak bu noto'g'ri, lekin tizimimiz o'zini natijadorligini ko'rsata olmayapti. Qaysidir joyda mas'uliyat va javobgarlik yo'q, pirovard maqsadga, natijaga erishish kam. Bu degani, bu yilgi olgan ishchi o'rinlarimizni qanday yaratamiz? Kim yaratadi? Agar tizim bo'lmasa, natija qanday bo'ladi? Bu masalalar juda murakkab, juda qiyin, lekin yakka yagona o'zimizni ichki imkoniyatlarimizdan foydalanib, o'zimizni tizimimizdan foydalanib, sharoitlar yaratib ichiga kirmasak, natija bo'lmaydi. To'qimachilik, konchilik, elektrotexnika, kimyo va boshqa sanoat tarmoqlari, qishloq xo'jaligi xizmatlar va servis hammasi bo'yicha qaror qabul qilganmiz, yo'nalish berganmiz. Lekin agar joylardagi mutasaddi tashkilot rahbarlari, ayniqsa rayon shahar hokimlari, viloyat hokimlari mana shu inson qadri yilida e'lon qilgan mas'uliyatimizni inobatga olib harakat qilsa, natija bo'ladi. Har bir rayonda investitsiya kelyapti. Lekin zamonaviy mahsulot chiqarish uchun bitta narsa kerak. Kadr bilimli bo'lish kerak, mutaxassis bo'lish kerak. 2022 yilda o'zida 16 milliard dollarlik 9 mingdan ziyod yirik va o'rta loyihalar ishga tushirilib, ularga 300 mingga yaqin malakali ishchilar kerak bo'ladi. Kambag'allikni ikki barobarga qisqartirish bo'yicha marralarga faqat zamonaviy kasblar berish orqali erisha olamiz. Shuning uchun so'nggi 3 yilda ishga marhamat monomarkazlarini tashkil qilib, odamlarni kasbga o'rgatishni boshladik. Yiliga 30 ming nafar aholi o'qitilyapti. Bu juda kam, 5-10% ishsizlarni qamrab oladi xolos. Bu yil respublika bo'yicha 555 ming yoshlar mehnat bozoriga kirib keladi. 404 ming yoshlar o'rta ta'lim, 151 ming professional ta'limni bitiradi. Agar bu farzandlarimizga zamonaviy kasb-hunarlarni o'qitmasak, munosib ish bilan ta'minlamasak, ularni o'zi va ota-onasi davlatdan rozi bo'ladimi degan savolga javob beraylik. Bu masalalar albatta viloyat, tuman va shahar hokimlarini, oliygoh rektorlarini, kollej va texnikum direktorlarini ham albatta qiynash kerak bugun. O'ylantirish kerak, izlantirish kerak. Ochiq aytish kerak, 330 ta kasb-hunar maktabi, 173 ta kollej va 207 ta texnikumni ishlata olmayapmiz desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. 30 mingga yaqin pedagog va hunar o'rgatayotgan ustalar mavjud. Qani buning natijasi? Ular bugun mavjud quvvatlarning atigi 40%ida foydalanmoqda. Energetika vazirligi, suv xo'jaligi vazirligi, uy-joy kommunal vazirligi bor yo'g'i 10% quvvatda. Qurilish, transport vazirligiga 20% berilgan kollejlar past quvvatlarda ishlayapti. Joriy yilda 15 mingga yaqin kollej va texnikum o'quvchilari kontrakt pulini to'lash imkoniyati yo'qligi bois o'qishni davom ettira olmagan. Eng muhimi, kollej va texnikumlardagi kasblar tuman va shaharlardagi ish beruvchilar talabiga mutlaqo mos kelmaydi. Oqibatda ular ishga olgan yoshlarni qaytadan o'qitishga har bir soha majbur bo'lyapti. O'quv dasturlari zamon tarafdan ancha orqada, 1350 nomdagi kasbiy darslik va adabiyotlar yetishmaydi. Bu muammolar yechimi bilan shug'ullanadigan mutasaddi vazirliklar tizimli ishlamaydi. Shu bois kasb-hunar ta'limining zamon talablariga moslashtirish bo'yicha yangi tizim joriy qilamiz.
Bunda 45 ta kollejlar bandlik vazirligi tizimiga o'tkazilib, ularning o'rniga mono markazlar tashkil etiladi. Madaniyatda 2 ta, sportda 15 ta, sog'liqni saqlashda 27 ta, maktabgacha ta'limda 61 ta kollejlar vazirliklarini ixtiyorida qoladi. Oliy ta'lim vazirligi barcha kasb-hunar maktablari va texnikumlarini boshqarish va metodik ta'minlashga mas'ul bo'ladi. Buning uchun vazirlikda alohida vazir o'rinbosari lavozimi joriy etilib, departament tashkil etiladi. Bu lavozimga yetarli tajribaga ega, hozirgi sharoitni pastda bilgan Buxoro shahar monomarkaz rahbari lavozimida ishlab kelgan Sadoqat Gafurovna Siddiqova tayinlandi. Bugungi kunda oliy ta'lim tizimidagi katta islohotlar o'z natijasini beryapti. Joriy yilda 36 oliygohga akademik va moliyaviy mustaqillik berildi. Bu tariximizda birinchi marta. Endi professional ta'lim tizimini tubdan isloq qilish eng ustuvor vazifa bo'lishi kerak. Buning uchun professional ta'limni rivojlantirish jamg'armasi tashkil etilib, unga vazirlik tomonidan 50 milliard so'm yo'naltiriladi. Har bir viloyat, tuman va shaharda kasb-hunar ta'lim kengashi tashkil etiladi va hokimlar kengashning rahbari bo'ladi. Rayonda kengashiga chaqirib, mutasaddilardan so'rasalaring, hamma yechimini kengash a'zolari sizlarga aytib beradi. Hokim yordamchilar haqiqiy ahvolni o'rgansa, ishsiz yoshlarni olib kelib, ularga kasb-hunar o'rgatsa, biz kutgan raqamlarga amalda erishsak bo'ladi O'zbekiston sharoitida. Mamlakatimizda sanoat, qishloq xo'jaligi, xizmat ko'rsatish, qurilish kabi ko'plab sohalar rivojlanib, yangi korxonalar ochilmoqda. Ularni malakali ishchi va mutaxassislar bilan ta'minlash maqsadida oliy va o'rta maxsus ta'lim yo'nalishlari o'zgartirilmoqda. Hududlarda ishga marhamat mono markazlari tashkil etilib, yoshlarga kasb o'rgatilmoqda. Taraqqiyot strategiyasida bu borada navbatdagi qadamlar: har bir fuqaroga kasb-hunarga o'qitish imkoniyatini yaratish, kambag'allikni 2 baravarga qisqartirish maqsadlari belgilangan. Buning uchun barcha asos bor. Ta'kidlanganidek, har bir viloyat, tuman va shaharda kasb-hunar ta'limi kengashlari tashkil etiladi va ularga hokimlar rahbarlik qiladi. Kengash tarkibiga davlat idoralari, bank, rektorlar, savdo-sanoat palatasi hamda tuman iqtisodiyotidan kelib chiqib, sanoat, qishloq xo'jaligi, qurilish va servis korxonalari rahbarlari kiradi. Ular mutaxassislariga bo'lgan ehtiyoj asosida monomarkaz va kollejlarda o'qitiladigan kasblarni belgilaydi. Yoshlarni ishlab chiqarish korxonalariga biriktirib, amaliyot o'tashni tashkil etadi. Sirdaryo viloyati Shirin shahridagi energetika kollejida Saudiya Arabistonining Aqua Power kompaniyasi buyurtmasi asosida yoshlarni muqobil energiya stansiyasi texnigi, operator va dispetcher kabi kasblarga tayyorlash boshlangan. Buning uchun kompaniya 2 million 800 ming dollarga kollejda zamonaviy ustaxona, laboratoriya va yotoqxona barpo qilgan. Yig'ilishda sohadagi ana shunday ijobiy tajribalar ham ko'rsatib o'tildi. Yana bir masala, hozirda respublika bo'yicha 57 professional ta'lim muassasasi Germaniya tajribasi asosida ish joyida o'qitishning dual ta'lim shaklini yo'lga qo'ygan. Maktabgacha ta'lim tizimida bu o'z natijasini berdi. Pedagogika kolleji o'quvchilari 2 kun nazariy bilimlarni kollejda olayapti. Qolgan 4 kun esa bog'chalarda amaliyot o'tadi va ishlab oylik olayapti. Viloyat hokimlari Toshqulov bilan birga ushbu ijobiy tajribani kasb-hunar maktablari va texnikumlarda yo'lga qo'yish uchun qaror bersin. Endi dual ta'limni joriy etish uchun kasb-hunar maktablarining bo'sh maydonlarida korxonalarning ishlab chiqarish sexlari tashkil etilishi kerak. Bunda o'quvchilar ushbu korxonada ishlab oylik olishi kerak. Bu ikki tomonga ham manfaatli. Korxonadagi ustozlarga asosiy ish haqidan tashqari bandlikka ko'maklashish jamg'armasidan qo'shimcha ustama to'lanadi. Kelgusi yil 1 yanvardan boshlab oliygoh kengashlari ilmiy darajasi bor texnikum o'qituvchilarini ish haqini oliygohlarga tenglashtirib beriladi. Umuman texnikumlarga bo'lgan yondashuvlarni o'zgartirish kerak. Ular oliygohlarga kirishni oson yo'li emas, murakkab kasb beradigan mehnat bozorida raqobat qiladigan tizim bo'lishlari kerak. Oliygoh talabalari uchun joriy etilgan imtiyozli ta'lim kreditini yangi o'quv yilidan texnikum va kollej o'quvchilari uchun ham joriy etish kerak. Shuningdek, kollej va texnikumlarda o'qish uchun davlat grantlari va ehtiyojmand oila a'zolari uchun subsidiyalar ko'paytiriladi. Kasb-hunar ta'lim kengashlari qarori bilan sharoitidan kelib chiqib, eplaydigan texnikumlarga 1 yilda 2 marta qabul tashkil etish amaliyotini joriy etish kerak. Bandlik vazirligiga o'tayotgan 70 ta muassasa negizida mono markazlarni tashkil etish kerak. Shundan 25 tasi joriy yil yakuniga qadar ishga tushirilishi shart. Kelgusi yil 1 yanvardan boshlab professional ta'limdagi pedagog va ustalar oyligi maktab o'qituvchilar bilan tenglashtiramiz. O'qituvchilar malaka toifasi uchun to'lanadigan ustama o'rtasidagi farq 2 baravarga oshiriladi.
Erişilgen natijalarga qarab fidoi va tashabbuskor pedagog kadrlarni oyligiga 50%gacha ustama to'lash joriy etiladi. Kelgusi yilda ular uchun byudjetdan qo'shimcha 150 milliard so'm ajratamiz. Xususiy kollej va texnikumlar tashkil etish uchun bir qator imtiyozlar beriladi. Litsenziya olish uchun talablar qayta ko'rib chiqilib, zarur mablag'larning minimal miqdori 2 barobarga kamaytiriladi. Bo'sh binolar uzoq muddatli ijaraga beriladi. Xorijdan keltirgan adabiyot va uskunalar boshqona to'lovlardan ozod qilinadi. Xalqaro malaka sertifikatini olgan har bir bitiruvchi uchun 1 million so'mdan to'lab beriladi. Ehtiyojmand yoshlar to'lov kontrakti mablag'larining 30%ini davlat qoplab beradi. Yana bir marta hayot mamotimiz kasb o'rgatish. Agar davlat ko'mak bo'lsa, mutaxassis kasbi bor yoshlarimiz o'zini yo'lini o'zi topib ketadi. Kasbga o'qitish, o'rgatish yangi tizimni qanday qilib O'zbekiston sharoitida joriy qilamiz degan masalaga birgalikda yechim topishimiz kerak. Tahlillarga ko'ra, bugungi kunda oliy ta'lim tizimida o'qitilayotgan ayrim mutaxassisliklarni texnikumlarga o'tkazish mumkin. Bu yoshlarning ham vaqtini ham naqdini tejaydi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligiga yangi tashkil etiladigan monomarkazlarda zamonaviy kasblar va xorijiy tillarni o'qitish, Turkiya, Janubiy Koreya, Germaniya, Hindiston va Yaponiyadan mutaxassislar jalb qilish bo'yicha topshiriq berildi. Yig'ilishda kasbiy ta'lim muassasalarida ishlayotgan o'qituvchi va ustalarni rag'batlantirish masalasiga ham e'tibor qaratildi. Shu bilan birga professional ta'lim muassasalari pedagoglari malakasini oshirishning yangi tizimi yaratiladi. Universitetlar huzuridagi malaka oshirish fakultetlari o'rniga har bir viloyatda professional tayyorgarlik markazlari tashkil etiladi. Bu markazlar ish beruvchilarning ehtiyojini o'rganib, xorij tajribasi asosida pedagoglar malakasini oshiradi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan vazirlar, hokimlar, kasb-hunar maktabi va monomarkazlar rahbarlari so'zga chiqib, o'z takliflarini bildirdilar. Prezidentimiz tomonlaridan aniq vazifalar belgilab berildi. Bu tizimning 30 mingga yaqin professor, o'qituvchilari, ustalarini xursand qiladigan birta yo'nalish bu ularning ish haqlari xalq ta'limi tizimidagi o'qituvchilar ish haqiga tenglashtirildi. Rag'batlantirish nuqtai nazaridan ustamalar belgilash 50%gacha va toifalar o'rtasidagi farqda ham mablag'larni 2 barobarga ko'paytirish bitta yo'nalish. Ikkinchisi, bugun shunday tizim yaratib berdilarki, muhtaram prezidentimiz mahalliy hokimliklar, vertikal boshqaruv, ish beruvchilar va kasb-hunar maktablari endi birgalikda juda operativ mutaxassisliklar va ishchi kasblarni belgilab oladilar. Buning uchun juda katta mexanizm yaratib berildi hozir. Ya'ni tuman, viloyat hokimlari rahbarligidagi kasb-hunar kengashlari tuzish topshirig'i berildi hozir. Davlatimiz rahbari tomonidan ta'limda yana bir bosqich qo'yib berdilar. Texnikumlarda ham, maktablarda ham, umuman professional ta'limda bir yilda kerak bo'lsa 2 marta qabul qilish, ya'ni bir yil kutib o'tirish kerak emas. Va mutaxassisliklarni klassifikatordan kelib chiqib belgilashda ham vaqt o'tkazib yuborish kerak emas. Agar oliy ta'lim tizimi bu jarayonlarni metodik jihatdan muvofiqlashtiruvchi bo'lsa, shu paytgacha yetarli darajada ishlamaganligi bugun qayd etildi. Bu albatta biz uchun bir keyingi yo'nalishlarni belgilab olish uchun bu katta signal. Professional ta'lim favqulodda vaziyat rejimida ishlashi bugun belgilab berildi davlatimiz rahbari tomonidan. Endi umuman o'zi ta'lim umummilliy harakatga aylangan. Shu soha, shu harakatda birozgina ayroq qolgan edi. Bu hozir shu yo'nalishga uzluksiz ta'lim tizimida rivojlantirish bo'yicha barcha topshiriqlar berildi. Bu bilan faqat Oliy ta'lim vazirligi emas, barcha mutasaddilar shug'ullanishi belgilab berildi. Rivojlangan professional ta'lim tizimidagi o'quv dasturlari va rejalarni to'g'ridan-to'g'ri olib kelish vakolati ham berildi hozir. Bojsiz dasturlarni olib kelish, adabiyotlar yetishmovchilik bor. Umuman bu sohaga e'tibor juda yuqori pog'onaga ko'tariladi. Biz asosiy kuchni professional ta'limga beramiz va aminman qisqa vaqtda muhtaram prezidentimiz, xalqimiz qo'ygan hozirgi talabni biz ijrosini ta'minlab beramiz. Yurtboshimiz bugungi yoshlarni kasblarga o'qitishga boshlangan yig'ilishda mavzusini hayot mamot mavzusi deb aytdilar. Chunki O'zbekistonning eng olis tumanida ham hozir zamonaviy xorijiy institutda ishtirok etgan korxonalar bor. Ana shu korxona tomonidan nafaqat ishchilarning kasbiy malakasiga, balki ular xorij tili bilishiga, IT texnologiya bilishiga talablar qo'yishyapti. Lekin afsuski, mehnat bozori va ta'lim tizimi o'rtasidagi
informasyon abart boşluk payda opagen. Yani mehnat bozor talablar bo'yicha ta'lim tizimidan o'z vaqtida sifatli kadrlar tayyorlashda ko'p kamchiliklar bor. Bugungi yig'ilishlarda bartaraf uchun amaliy chora-tadbirlar belgilanib oldi. Samarasi ishlayotgan texnik kollejlarni monomarkazlarga aylantirish topshiriq berildi. Ular nafaqat kasbni o'qitadi, balki xorijiy tilga tadbirkorlikka o'qitadi. Fuqarolarning kasblar malakasini baholaydi va sertifikat beradi. Va undan tashqari O'zbekiston hududida ham va xorijda ham ishga joylashishga ko'maklashadi. Ana shu 6 yo'nalish bo'yicha ishlatgan monomarkazlar o'z samaradorligini isbotladi. Va shularda Toshkent shahrida, viloyat markazlarida tarmoq yaratilgan. Shu yillarda ana ularning tuman darajasida yaratish bo'yicha topshiriq berildi. Va buni biz yil oxirigacha mana 1-25 ta tumanda monomarkaz filialini tashkil etamiz. Yana bir muhim topshiriq bo'ldiki, shu kasblar sohasidagi malakali xorijiy mutaxassislarni olib kelib, shu markazlarimizda biz o'qituvchilarning malakasini oshirish, ishsiz yoshlar, xotin-qizlar uchun master-klass berish, biz o'quv dasturidan qayta ko'rib chiqish va mahalliy tadbirkorlarga konsultatsiya maslahat berish olib kelgandik. Bu tajriba ham o'zini oqladi. Birinchi 30 ta xorijiy o'qituvchi shu yerda. Mana shu tajribani yana kengroq yoyish uchun, kengroq tatbiq qilish uchun 200 dan ortiq shunaqa xorijdan mutaxassislarni shu yilda o'zidan olib kelish topshirig'ini oldik. Eng e'tiborlisi bu tizimda yangicha bir islohotlar amalga oshirish belgilandi. Bu o'sha joylarda kasblarga o'qitish bo'yicha kengashlarning tashkil etilishi va bu kengashlarda o'sha hokimlarning aynan mas'ulligi belgilab berildi va bu joyda barcha davlat strukturalari birgalikda mana shu kasblarga o'qitish tizimi bo'yicha ishlab chiqarish korxonalaridagi bo'lgan ehtiyojlarni aniqlash va bular bo'yicha kvotalarni belgilash va ish beruvchilarning talablari asosidagi kasblarga o'qitish tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi. Shuningdek, ushbu yig'ilishda kasblarga o'qitish muassasalarining egalari aniqlab berildi. Ya'ni Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi tizimida monomarkazlarda kasbga o'qitiladi qisqa muddatlarda va Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi tarkibidagi texnikumlar va kasblar maktablarida, demak, tegishli kasblarga o'qitiladi. Bu texnikumlardagi jarayonlar ish beruvchilarning talablarini o'rgangan holda, ularning talablari asosida yuqori malakali mutaxassislarni tayyorlash talablari ham qo'yildi. Demak, bugungi tayyorlanayotgan mutaxassisning ishchi kasblarining boradigan joyi aniq, ular ertaga aniq ish joyi asosida tayyorlanadi. Biz ichiga kirib tahlil qilganimizda viloyatimizda 107 turdagi kasbga o'qitish tizimi ishlari amalga oshirilmoqda kollejlarimizda. Lekin ularning aksariyatiga talab yo'qligi uchun mana shu qamrov koeffitsiyenti pastligi ko'rinib qolyapti. Hurmatli prezidentimiz tomonlaridan viloyat, shahar, tuman hokimlari boshchiligidagi kengashlar tashkil etish va bu kengashlarga mana shu mehnat resurslari balansidan kelib chiqib, kasbga o'qitishni boshqarish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Namangan shahrida ishga marhamat monomarkazi tashkil etilgan. Joriy yilning o'zida 3 mingdan ortiq mana shunaqa malakali mutaxassislarni tayyorlab chiqarishni rejalashtirganmiz. Yana bir yo'nalish sanoat maktabi tashkil etish masalalari oldimizga vazifa qilib qo'yilgan. Birinchi mana shu Namangan tumanidagi Olaxamak iqtisodiyot kollejida bugungi kunda sanoat maktabi tashkil etyapmiz. Bu sanoat maktabida bir vaqtning o'zida 658 ta yoshlarimizni kasbga o'qitish yo'nalishi mavjud. Bundan tashqari mana shu dual ta'lim tizimi deyiladi, ya'ni ham o'qitib ham ishlatish yo'nalishida 24 ta tadbirkorlarimiz mana shu kollejga joylashtirilib, o'sha sanoat maktabida bevosita ishtirok etadi va ular tomonidan 1200 dan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratish rejalashtirilgan. Bunday tizimni prezidentimiz topshiriqlariga asosan Pop tumanidagi Chodak qishlog'imizda mavjud bo'sh turgan kollejimizda ham amalga oshiramiz. Chus tumanida monomarkaz tashkil etiladi va monomarkazlar tizimini har bir tumanda tashkil etish va ularga viloyatimizda mavjud vakant ish o'rinlariga malakali mutaxassislarni yetkazib berishni o'zimiz oldimizga vazifa qilib qo'yganmiz. Bugungi yig'ilishdan kelib chiqib, har bir bitiruvchiga e'tibor qilgan holda viloyatimizda mavjud bu yil 50 mingta yoshlarimiz maktab, kollej, oliygohlarni bitirib chiqishadi. Ularning har biri bilan uchrashib, talabidan kelib chiqib, yangi ish o'rinlar yaratish va ularni kasbga ega bo'lishi hamda kelgusida band bo'lishini ta'minlash choralari ko'riladi. Davlatimiz rahbari tomonidan bitiruvchilarni kelajakdagi rejalari, xohishi, istagi, qaysi sohada mana shu o'qishni tamomlagandan keyin o'z kasbini, o'z yo'nalishini tanlashi bo'yicha har bir tuman kesimida hokimlarning murojaatlari qabul qilinishi
ve hokimlarning murojaati kabul qilinish orqali ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan mana shu murojaatlardan keyin ularning ota-onalari bilan tadbirkorlarni, oliy ta'lim muassasalari rektorlarini, korxona tashkilot rahbarlari bilan birgalikda mavjud bo'sh ish o'rinlari bitiruvchilar o'rtasidagi uchrashuvni tashkil qilib, ish o'rinlari bilan ta'minlash va eng muhim, eng birinchi o'rinda mana shu o'ziga aniq dastur tuzib olish vazifasi yuklatildi. Endi har bir tumanda, shaharda yoshlarni, bitiruvchilarni bandligini ta'minlash bo'yicha alohida shtablar ishga tushirilib, ular kunlik ravishda mana shu bitiruvchilarni ishga joylashganligi hammasini o'rganib, hokimlarga mana shu masalani ko'tarib beradi. Shu o'rinda respublikada davlatimiz rahbari topshiriq berdilarki, buni vertikal nazoratga oladigan tizim yaratiladi deb biz oldimizga vazifa qo'yib berdilar. Bu narsadan asosiy oldinga qo'yilgan maqsad shundaki, bitiruvchilarni maksimal ravishda yil yakuniga qadar ularning bandligini ta'minlash, o'z sohalarida ish topishiga ko'maklashish. Bugungi kunda bizda bitiruvchilar soni 516 nafar bo'lib, shundan geologiya yo'nalishlarida o'qib kelmoqda bolalarimiz. 48 nafar bolamiz geologiya qidiruv korxonasida amaliyot o'tamoqda. Va shu bilan birgalikda bizi o'quvchilarimiz avto yo'nalishi bo'yicha ustaxonalarda amaliyot o'tmoqda. Prezidentimiz video selektorda asosiy kerakli masalalarni qo'ydi. Bundan buyog'iga boshlab biz shahar bo'yicha nima korxonalarimiz bo'lsa, mutaxassisliklarimiz ham shunga qarab o'qitib, korxonalarimizga mos qilib bitiruvchilarni ish bilan ta'minlaymiz. Yana bir masalani aytib o'tdilar. Eng og'ir nuqtalarimizdan bittasi ishlab chiqarish ta'lim ustalarimizni oyligi juda ham past edi. O'shani ishlab chiqarish ta'lim ustalarini oyligini o'qituvchilar bilan tenglashtirib va ularga 50% ustamalargacha berishga topshiriqni aytib o'tdi yurtboshimiz. Biz juda ham xursand bo'ldik. Bundan buyog'iga biz hokimiyat bilan birgalikda ishlab nima mutaxassisliklar kerak bo'lsa, korxonalarga o'quvchilarimizni ish bilan ta'minlaymiz.